Bir bir ayını öldürüp koyuştan hem kayıtmaysan ha. Kat kat kaydı Valen Çavlan'ı. Abdulazizxon Ishonbo, Lochin polvon, Akram polvon shu yerda, Xayrulla polvon, Farrux, Sham polvon, Abdulazizxon. Qamashin polvon. Kelib qo'llaringni ochib ochib ketaveringlar, kelaveringlar, uyalmanglar. Chiroq chiqar sizdan. Aka to'y bo'layotgan yigitlarni akalarining nomidan bir nor tuyasi bor. Kalta taylab o'tirma, takam joyida. Hayırlı polvondan kaldı. Kulini açıp git. Kulini açıp gitken. Asliddin polvon, Bobur polvon, Shahzod polvon, Juma polvon, Arslon polvon. Hayırlı kulini açıp git. Polvon. Toy egalarini akasini nomidan bir nor tuyasi bor. Siroj polvon. Elior polvon. O, Aska polvon, Aska polvon, muxlislaring chaqiribdi. Hammasi 50 mingdan beraman deyapti muxlislaring. Opir jurani o'g'li de, opir jurani. Qovul. Yana birgich odamlar bor ekan senga. Aska. Eshoka. Aytegan opir aka o'g'li de. Tush yo'qal bari. Toy nor tuyasi bor. Yakka qilib ayirib olasan. Turdi dag'ir javlani. Burxon bovani bir xursand qiling. Qo'yar Islomjon.